Bugün sizlar bilan ushbu cheksiz yig'indini hisoblab ko'ramiz. Demak, bu bizda o'z aslida geometrik progressiya deyiladi hamda mana har bitta xadni o'zidan oldingi xadga 1 taqsim 2 ni ko'paytirishdan hosil bo'lgan. Bu yig'indini qanday hisoblaymiz? Demak, yozib olamiz. Demak, 1 plus 1 taqsim 2 plus 1 taqsim 4 plus 1 taqsim 8 plus masalan 1 taqsim 16 ketadi. Keyingisi va hokazo. Xuddi tushunyapsizmi? Teng 1 plus mamdan 1 taqsim 2 ni qasdan tashqariga chiqarsak, 1 taqsim 2 dan 1 taqsim 2 ni qasdan tashqariga chiqarsak 1 plus 1 taqsim 4 dan 1 taqsim 2 ni chiqarsak 1 taqsim 2 plus 1 taqsim 8 dan 1 taqsim 2 ni chiqarsak 1 taqsim 4 plus 1 taqsim 16 dan 1 taqsim 2 ni chiqarsak 1 taqsim 8 plus va hokazo bo'lib qoldi. Ana endi e'tibor bersak, mana bu qism S edi. S biz 1 taqsim 2 ni chiqarganimiz bu qism ham xuddi shunday S bo'lib qoldi, ya'ni 1 taqsim 2, 1 taqsim 4, 1 taqsim 8, 1 taqsim 16 va hokazo ketgan. Bu ham xuddi shunaqa. Demak, bizga tenglamaga keldik. Demak, S teng 1 plus 1 taqsim 2 ko'paygan S. Endi bu tenglama yechish oson. 1 taqsim 2 S ni bu yoqqa minus qilib o'tkizsak, S minus 1 taqsim 2 S teng 1 ga, 1 taqsim 2 S teng 1 bo'lib, S teng 2 ga kelib chiqadi. Demak, bizga mana shu geometrik progressiyaning barcha xatlarini yig'indisi 2 ga teng.